Assalomu alaykum Kolxozobod obunachilari. Patchoy Kolxozobodda bardan aziz muddar Qabadon dar chirik astem. Center chirik somsaxona nomer 1 ast. Nomer 1 somsaxonalar az birodarlar 5 sumlikdan boshlab 10 sumlikgacha bor qo'y go'shti, mol go'shti. Mana shu akamiz xizmatda. Kelaveringlar. Qanday aka, ko'rmasiz? Charchamayapsizmi? Salomatlik yaxshimi? Kolxozobodda obunachilardan biri salom alaykum. Ko'rashib qo'ying, sizni qanchadan musofirlar kuzatadi, ham yurtlarimiz kuzatadi. Biz 1 yildan beri shu yerda ishlaymiz, chirik. Salomat bo'ling. Ishlar qanday? Charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Ketyaptimi? Salomat bo'ling. Xalq xizmatida. Xalq xizmatida. Xullas 5 somonlikdan 10 somonlik somsalar bor-a? 5 somonlik, 10 somonlik, 20 somonliklar bor, tugadi. 20 somonliklar tugadi. Qo'y go'shti, mol go'shtlari bor. Qo'y go'shti, mol go'shti. Ega, salomat bo'l. Ishlar zo'r ketyapti. Musofirlar kelayotganimizdan akalar kuzatayapti. Kimda-kim sog'ingan bo'lsa, mana akamizga somsaxona nomer 1 somsaxonalari mana shu yerda yozilgan. Kelib shu akamizdan somsalar yeb ketishingiz mumkin. Manzilimiz ko'rsatamiz. Mana Chilikda Kurgavoyi, Chilikda Kurgavoyida. Mana shu akamiz to'g'ri chetda mana Qabadonda. Bu somsaxona nomi nima deydi aka? Ismingizni aytib qo'ying, misol tanigan odamlar bo'ladi. Ismim Jo'rabek aka. Jo'rabek aka, mana shu akamiz xizmatda. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz aka. Ishlaringizga omad. Mana aziz birodarlar, somsalar deyapti, juda ajoyib, mana sir go'shtli. Kelib bemalol iste'mol qilsalaring bo'ladi, xudo xolasa. Qabadonda chirik qishlog'idamiz. Akani ko'rlaring, kimda-kim kerak bo'lsa, marhamat, bemalol somsalarni yeb ketishingiz mumkin. Juda issiqqina ajoyib somsalar ekan, juda mazali. Qo'llar dard ko'rmasin. Ishlariga omad.